Assalomu alaykum hammaga, Coffee Gaming kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi video roligimiz juda zo'r bo'ladi. Kiyim olsa bo'ladi, ya'ni xohlagancha 5 pisiga kiyim olsa bo'lar ekan, ya'ni bu 19-sin sezonning kiyimi va bu bugun kelgan 024 versiyasi uchun ekan. Hoppola, video roligini boshlashdan oldin bitta reklama, ya'ni kimga VCVC kerak bo'lsa, menga Coffee bisiga murojaat qilasizlar. Bundan boshqa litskalarni 100% fake, boshqalar aldanib Oke aldab ketdizu deb kelishyapti. Coffee BS va raqamim ham chiqib turadi. Oxir 3501. O'sha nomerda bo'lsa, men haqiqiy litsiyam bo'ladi. Demak, bo'lmasa biz video roligimizni boshladik. Xo'p do'stlar, bu kiyim 19-sin sezonning kiyimi ekan. Buni olish uchun biz birinchi bo'lib shopga kiramiz. Shopga kirib turib, biz abiddan Sakvareshina, ya'ni ruschasida shunaqa qilib yozilgan, to'g'ri o'qidimmi, xato o'qidimmi bilmayman, shunga bosamiz. Bosgandan keyin sal pastroqqa tushsak, bizani oldimizga 5 tami 4 yashik kelib chiqar ekan. Va mana shu yerda Uzini yashigiga bossak, bu yerda 5 pisi bo'ladi va 100% lik garantiyada kiyim turadi. Hozir biz 5 pisiga bitta yashik ochamiz va bizaga kiyim va Uzini beradi. Ko'ryapsizlar do'stlar, 5 pisiga kiyim. Bu albatta juda ham zo'r. Hozir bu kiyimni xohlagancha olsa ham bo'lar ekan. Men 4 ta kiyim olib qo'ydim. Qiziqishga albatta. Inventarga kirib ham bu kiyimni kiyib ko'ramiz. Orqasida S19 degan yozuv ham bor. O'zini esa sotib olamiz, kerak emas narsa albatta. Xo'p. Do'stlar, bugungi video roligimiz shu bilan tugadi, lekin qisqa video bo'lsa ham juda foydali bo'ldi degan umiddaman. Hammaga rahmat, sizlar bilan Coffee Gaming bo'ldi. Obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin.